Ozod Nazar mikrofon oldi. Sarvar Usmon bugun Amerika Qo'shma Shtatlaridan moliya mutaxassisi Farhod Inog'onboyev. Farhodjon, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Keyingi 2-3 kun bugun tilga oladiganimiz mavzuni hech tilga olishga imkon bermaydigan voqealar bo'lyapti. Istanbul bo'ldi, umuman Turkiya, keyin Yerevan, mana bugun Olmaota. Lekin bu voqealarni Turkiyadagi, Armanistondagi, Qozog'istondagi voqealarni boshqa materiallarimizda keyin yoritayapmiz. Shuning uchun bugungi Ozod Nazarda faqat pulni gaplashamiz, O'zbekistonning pulini. O'zbekistondagi to'lov kartalari bilan bog'liq bugungi suhbatimizga asos bo'ladigan yangiliklar 3-4 ta bor. Mana bugungi xabar: O'zbekistonda muomalaga 18 200 000 plastik karta chiqarildi va o'rnatilgan terminallarni soni 200 mingtaga yetdi degan xabar chiqdi. Mana shu xabardan boshlaylik gapni. Bu qanchalik shundoq bir hisobot beradigan darajada zarur bir ko'rsatkich? Avvalambor, bizning O'zbekistonning ichki bozorida, ichki moliyaviy bozorida qanchalik plastik kartalar nimada bo'lsa, iste'molda bo'lsa, bu bizning moliyaviy sistemamizga, iqtisodiy sistemamizga ancha yaxshi, ancha nima deydi, pozitiv nima voqea. Chunki har bir iqtisodda, har bir mamlakatda o'zini o'sha iqtisodiy himoyasini, moliyaviy himoyasini, o'zini monetar sistemasini mustahkamlash uchun o'sha har kungidek muomalada iste'molchi tashkilotlar bilan muomalada, bir biri bilan moliyaviy muomalasida qanchalik o'sha plastik kartalar, elektron sistemalar ishlatilsa, bu shunchalik birinchidan qulay, ikkinchidan har taraflama iste'molchiga ham, moliyaviy tashkilotlarga ham arzonga tushadi va davlat tarafdan, nazoratlar tarafdan, soliqlar tarafdan ham ancha nima deydi, ularni ham ishini qulay qiladi, hamma narsa qayd etilgan holda bo'ladi. Lekin yana bir bor, agar bu muomalalar o'sha ochiq iqtisodiy sharoitlarda bo'lsa, ya'ni bu elektron plastikalar bir tarafdan bo'lib turib, keyin ikkinchi tarafdan hisobga olinmagan juda ham bir katta massiv naqd pul obороti bo'lsa, bu albatta bir biriga qanaqa nima deydi, to'qnashuv bo'lib ancha nimalar bo'ladi. Bu yerda nalichka, nalichka sharoitlar yaratiladi bir biriga, anaqa bo'lib qora bozor har xil korrupsion imkoniyatlar beradi. Lekin umuman aytganda plastik va elektron sistemasi har bir iqtisod uchun, har bir mamlakat uchun iste'molchiligi ham, davlat muassasalariga ham, moliyaviy institutlarga ham juda ham kerakli narsa. Yaxshi. Demak, mana O'zbekistonning aholisini 30 million ekanligidan kelib chiqadigan bo'lsak, 18 millionta plastik karta chiqarilgani, demak, har bir kishida, kishi boshiga bo'ladigan bo'lsa, O'zbekiston aholisini yarmidan ko'pi plastik kartalik bo'libdi-da endi. Agar hamma karta chiqarilgan kartalarning hammasi ishlayapti deydigan bo'lsak, endi qarang, mana yaxshi deyapsiz, ijtimoiy fikr so'rov markazi ham shu masalani o'rgangan ekan va o'sha ijtimoiy fikrni tadqiqotini xulosasiga qaraganda o'zbekistonliklarni 98.9% plastik kartochkadan foydalanishga ijobiy munosabat bildiribdi. Buni qanday baholash mumkin? Endi avvalambor, demak iste'molchilar bilyapti ekan buni yaxshiligini, a? Yaxshiligini bilishyapti. Endi bularni qilgan o'sha nima deydi, apros qilganday, to'g'rimi? Ijtimoiy fikr. Ha, ijtimoiy fikr apros o'tkazgan. So'rov o'tkazgan. Endi birinchidan, men bizning ijtimoiy fikr anaqasiga qanchalik ishonaman, qanchalik ishonmayman, bu alohida bir mavzu. Lekin ijobiy tarafini, balkim agar qanchalik bizada o'sha terminallar ko'p bo'lib, qanchalik ko'p kartochkalar to'lovlarni to'liq darajada qabul qiladigan muassasalar, magazinlar, do'konlar yoki qayta o'sha tranzaksiyalar o'tiladigan bo'lganda qanchalik ko'p qabul qiladigan bo'lsa, albatta bu iste'molchilarga ijobiy bo'ladi. Bu, siz 18 million kartada olsangiz, 18 million ham kam, 20 necha millionlik aholi, har bir kishida bitta emas, ikkita, uchtadan bo'lishi ham mumkin. Chunki bizda banklar, mana balkim
nima deydi, banklarimiz ko'payib ketgan, raqobat bo'lishi kerak banklar orasida, har bir bank o'zini xizmatlarini nima deydi 18 million 25 million 30 million aholi O'zbekiston uchun hech narsa emas. Ah, yaxshi. Endi qarang, ijtimoiy fikr aytayapti, o'sha qariyb 99% so'ralganlar plastik kartochka to'lovlarining juda qulay, bexavotir va ishonchli vositasi debdi. Ayni paytda mana O'zbekistondagi voqelikni yoritib turadigan rassomlardan biri karikatura qilibdi. Bizni saytimizga kirgan bo'lsangiz, o'sha karikaturaga ko'zingiz tushgan bo'lsa ham kerak. Men tasvirlab bera qolay. Demak, o'rtada o'sha to'lov kartochkasini surati, ikki tomondan odamlarni gaplari yozilgan. Demak, bugun bank ishlamaydi deyapti bittasi. Ikkinchisi, blokirovkaga tushib qolibdi deyapti. Ikkinchisi, o'sha to'lov kartochkasini, to'lov kartasini nazarda tutib. Uchinchi odam, biz faqat naqdga savdo qilamiz. To'rtinchi odam, terminal ishlamayapti deyapti. Beshinchi odam, plastik kartochkangiz ishlamayapti deyapti. Endi ozodlikni suhbatdoshlari o'zbekistonliklardan juda ko'p shunday gaplarni eshitgan. Bir tomondan ijtimoiy fikr aytayapti, 99% qo'llaydi deyapti, ikkinchi tomondan bunday karikaturalar. Buni qanday tushunish mumkin? Bu yana bir bor o'sha ijtimoiy fikr nimasiga, statistikasiga qanchalik ishonchli, ishonchmasligini bir dalolatidir. Men birinchidan, men shaxsan ularga ishonmayman. Ikkinchi masala, men aytganimdek, kartochkalar ko'p bo'lgani yaxshi, lekin yana bir bor aytaman, bunga o'sha kerakli darajada infrastrukturalar yaratilishi kerak. Birinchidan, o'sha mana hozir siz aytyapsiz, terminal ishlamaydi, bozorlarda qabul qilmaydi yoki blokirovka bo'lgan, bizda o'sha yetarli darajada, mayli o'sha 18 million kartochka chiqarildimi, lekin o'shanga yarasha o'sha 18 million kartlar to'g'ri ishlash kerak. Hech qanaqa bir anaqasiz odamlar o'zini haqqini, o'zini pulini o'sha, chunki bu, men tushunishimcha, bu kredit kartalar emas, debit kartalar, ya'ni o'zini o'sha depozitga qo'ygan pulini har vaqt, har istagan paytda yechib olishga imkoniyat bo'lishi kerak, istagan paytda o'shani ishlatishga imkon bo'lishi kerak. Bu uchun o'sha davlat idoralari, moliyaviy institutlar infrastruktura yaratish kerak. Bu degani o'sha mijozlar uchun 24 soat xizmat ko'rsatadigan, agar qanaqadir problema bo'lsa, shunda telefon olib, telefonda o'sha kartochkasini orqasida telefon bo'ladi, ya'ni customer service degan. O'shunaqa telefon orqali tezda hal qiladigan bir imkoniyatlar bo'lishi kerak. Keyin terminallar, to'lov terminallari nafaqat shaharda, shahar markazlarida, balki O'zbekiston aholisi qattiq foydalanaman deganda, O'zbekiston hududini barcha joylarida qabul qiladigan hech qanaqa bir to'siqliksiz imkoniyatlar yaratib berish kerak. Bu degani, bu telekommunikatsion sohasini rivojlantirish kerak. Banklarni mablag'i bo'lishi kerak, o'shunaqa nima deydi, network, nima tarmoq O'zbekistonni butunlay qoplaydigan o'sha ichki tarmoq bo'lishi kerak. Nima endi, mana endi bilishimcha, yana bitta jihati Farhod, qarangda, o'sha infrastruktura deyapsiz, infrastrukturani tuzdi ham deylik, hamma joylarda o'sha bankomatlar masalasini aytmoqchimanda, bankomatdan pul chiqarib olishni o'zi iloji yo'qki. Masalan, 100 ming so'mga hech narsa kelmaydi, lekin 100 ming so'm bir pachka bo'ladi o'zbek pulida. Qanday qilib bankomatga o'sha aholi bemalol foydalanishi uchun kerak bo'ladigan summani bunaqa mayda pul bilan sig'dirish mumkin? Endi bu yana bir boshqa masalaga qarang, agar o'sha infrastrukturalar aholiga o'sha to'liq xizmat ko'rsatadigan banklarni o'sha to'liqlicha xizmat ko'rsatib, elektron muammolarni rivojlantirsa, unda asosiy, mana masalan, o'zingizni mana shaxsan olingda, agar kartangiz hamma yoqda o'tsa, do'konga borsangiz o'tsa, restoranga borsangiz o'tsa, oddiy har kundagi o'zingizni bir qanaqadir
muomalalaringizda, o'sha to'lov muomalalaringizda kartochka yozuvchisi sizda anaqa bo'ladimi xohish o'sha borib? To'g'ri, naqd pulga ehtiyoj ham bo'lmay qoladi. Naqd pulga hech qanaqa bir anaqa bo'lmaydi. O'shanda o'zingiz bilan bir million millionlab sumkalar bani qoplatib pul olib yurmaysiz. Ancha qulaylik bo'ladi. Lekin bu uchun aytyapman, har taraflama buni moliyaviy institutlar, banklar buni yaxshilab o'ylab chiqib, chunki ulardan hech qanaqa bir dollar yoki bir xorijiy valyutada hech qanaqa bir talablar qilinmayapti. O'zini xalqi o'zini ishlagan puli milliy valyutada anaqada to'lovlar qabul qilinadi, to'lovlar beriladi. Qanaqa yana muammolar bo'lishi mumkin? Uni davlat yaratib berishi kerak. Bu davlatni va davlat kontrol qiladigan moliyaviy institutlarni bu birinchi anaqasi vazifasi, mas'uliyati. Farhod, siz bilan suhbatni masalaning siz bilan suhbatni kutib turgan yana bitta jihati bor. Xabaringiz bo'lsa kerak, O'zbekiston Markaziy banki chet eldagi bankomatlardan pul yechib olishga cheklov joriy etdi va 1-iyuldan boshlab oylik limitni 300 AQSh dollari qilib belgiladi. Bundan tashqari, Xitoy, Turkiya va Birlashgan Arab Amirliklarining ko'plab ulgurji savdo terminallarida O'zbekiston banklarining konversion kartalari qabul qilinmaydigan bo'ldi. O'zbek rasmiylari valyuta chaqovchiligiga qarshi kurash doirasida bunday choralarga qo'l urilganini aytmoqda deb yozuvdi Ozodlik o'z vaqtida, bundan bir necha kun oldin. Bunday cheklovni kiritish zarurati qayerdan paydo bo'ldi? Yaxshi savol berdingiz, chunki butga masalan mana Nyu Yorkka kelgan O'zbekistondan keyin mana bir ikkita tanishlarim, do'stlarim ham menga shu xuddi shu masalada murojaat qilishdi. Ularga o'sha kartasiga kunga bir kunlik limit qo'yilgan. Birinchidan man bir aytib o'tmoqchi edim. Bir kunlik limit endi men hozir aytganimdek limitmi? Men aytganimda bir oylik limit 300 AQSh dollari qilib belgilangan. Sizni tanishlaringiz qanaqa deyapti? U yerda ham shundoqmi? Yo'q, man masalan bitta tanishim aytdiki, kuniga 100 dollardan ortiq yecha olmadim. Endi bu bir mana Amerikaga uchib keldi, ertasi kuni bilmam qancha miqdorda pul olmoqchi bo'lgan, unga 100 dollardan ortiq bermagan. Shunga xafa bo'lib anaqa. Birinchidan aytmoqchiman, siz aytganingizdek, u Xitoy yoki Birlashgan Arab Amirliklariga boradigan vatandoshlarimizni ulgurji savdolaydi. Birinchidan buni o'zi noto'g'ri. Masalan, ulgurji anaqa optovoy demoqchisiz, to'g'rimi? Ha, optovoy. O'sha mol sotadigan, unaqa mol sotadigan joylarda unaqa kart bilan hisob kitob qilinadigan nima emas. Bu uchun banklarni yana boshqa bir O'zbekiston banklarini boshqa bir xizmat nimalari bo'lish kerak. U savdo aloqalari uchun, ya'ni iste'moliy aloqalar emas, ulgurji o'sha savdogarlar uchun unaqa kart bilan borib, masalan bir zavoddan yo bir nimadan fabrikadan narsa sotib olaman, bu kart bilan to'lash bu mutlaqo noto'g'ri narsa. Bu uchun rivojlangan banklarni yoki rivojlangan davlatlarni ham mana demaylu, uzoqqa bormang, yo Rossiya yo Qozog'iston yo boshqa bizani mintaqadagi O'zbekistondan tashqaridagi banklar allaqachon letter of credit LC degan har xil savdoni savdo sarmoyalashtirish yo moliyalashtirish har xil xizmatlar bor. Ya'ni u yerdan akkreditiv ochiladi, mol keyin O'zbekistonga borgandan keyin bank to'lab yuboradi. Bizani bechara savdogarlar, bizani tadbirkorlar haligacha o'sha 80-90 yillarni anaqasi bilan usuli bilan borib o'zini o'sha kart bilan to'lab molini olib keltirib, bu birinchidan noto'g'ri. Ikkinchidan bizani banklar ko'plari emas, umuman hammasini degan bo'ladi, bizani banklarni afsuski tashqaridagi yirik moliyaviy institutlar orqali kredit risk darajasidan yuqori risk moliyaviy institut hisoblanadi. Ya'ni bizani banklar bilan muomala qilishda boshqa banklar bizani banklarimizdan, o'zbek banklarimizdan juda ham yuqori riskli, nima desa bo'ladi, xavotirli darajada banklar deb ko'riladi. Ya'ni to'lovlar o'tmay qolishi mumkin yoki yetarli darajada, masalan kart orqali to'langanda lekin keyin u xalqaro sistemada rashyut, zayma rashyut bo'layotganda O'zbekistondan pul tushmasligi mumkin. O'shaning uchun bizani banklarni g'arb
Yevropadagi rivojlangan yoki Osiyodagi rivojlangan banklar bilan asosiy aloqasi bu faqat korrespondent aloqalar. Ya'ni bu degani naqd расчетlar, ya'ni 100% nima hisob-kitoblar, ya'ni O'zbekiston banklari uchun masalan deylik Citibank yoki HSBC yoki boshqa bir yirik banklar akkreditiv ochmaydi, ya'ni kredit liniyasini ochmaydi. Tushunasizmi? Shuning uchun anaqa bizani banklar yuqori darajali risk deb hisoblangani uchun bizani banklarni kartalari ham hattoki o'sha xalqaro dunyoni xalqaro kartalari ya'ni Visa kart, Mastercard yoki American Express bo'lsa ham hamma joyda ham o'tmaydi bizani banklar, chunki ko'p banklar bizani O'zbekiston bank chiqargan Visa kartlarni qabul qilmasligi mumkin. Farhod, yoki oddiygina ular bilan hech qanaqa bir korrespondent aloqasi ham bo'lmasligi. Farhod, sharhingiz yana ham bir konkretroq bo'lishi uchun mana Markaziy bankni mulozimi aytgan gapni aytay, mana shu limit bo'yicha. Kundalik zaruriy ehtiyojlar uchun cheklov yo'q. Supermarketlardan shu kartalar bilan oziq-ovqat yoki boshqa narsalarni sotib olishlari mumkin. Lekin Xitoy, Turkiya yoki Dubayga boruvchilar ulgurji savdo markazlarida bu kartalardan foydalana olishmaydi. Naqd pul yechib olishmoqchi bo'lsa, oylik limit faqat 300 AQSh dollari, shundan ortiq yechib bo'lmaydi degan Markaziy bankni mulozimi Ozodlik radiosiga. Marhamat, davom ettirishingiz mumkin. Mana shu gapdan kelib chiqib yana. Shu gapdan kelib chiqib bo'lsa, unda bu yerda ikkita vaziyati bor. Birinchisi bu agar o'zini puli, ya'ni bu kartasi debit karta bo'lsa, agar nima kreditni emasdi, bu debit degani o'zini naqd qo'ygan pulini har bir iste'molchi, har bir o'sha karta egasi istagan vaqtda dunyoni xohlagan joyda agar qatta Visa karta yoki Mastercard o'tadigan bo'lsa, uni yetarli darajada yechib olsa bo'ladi. To'g'ri, ko'p mamlakatlarda o'sha debit kart bo'lsa, o'zini hisob raqamida kunlik yechish limiti bor. Bu unaqa umuman yo'q narsa emas. Bunda bir Markaziy bank ham bir gapida jon bor, chunki Amerikada ham hatto mana o'zingizni bank raqamingizdan Amerikada ham shundoq bor limit. Uni yechib olaman desangiz, o'zingizga masalan qanaqa o'zingizni nima deydi himoyangiz uchun bank qanaqadir limit qo'yib qo'ygan bo'ladi. Yo 3000 yo 5000 dollar, balki 10000 dollar. Lekin bu limitni siz biroz shunda telefon qilib 24 soat xizmatiga telefon qilsangiz, bu limitni masalan siz bir qayerdir kirdingizda, siz bir sizni bir kunlik limitingiz agar 5000 dollar bo'lsa, siz bir qanaqadir do'konga kirib bir yirik narsa uyingizga olaman desangiz, o'zingizni o'sha kartangiz orqali u 5000 emasdi 7000 tursa masalan deylik, siz darhol telefoningiz bankingizga telefon qilasiz, men o'zimni hisobimdagi o'sha o'zimni pulimdan, ya'ni kreditni liniyadan emas, o'zimni raqamni o'sha debitni anaqamdan 7000 dollarlik narsa olmoqchiman desangiz, bank sizga bir soat o'sha bir minut 5 minut ichida liniyangizni ochib beradi. O'zbekistonda Farhod, O'zbekistonda 100 dollar qilib belgilangan birinchi yildan boshlab siz aytayotgan narsa 100 dollar xolos. Endi bu noto'g'ri, agar masalan bir qaysidir vatandoshimiz tashqariga chiqsa, uni o'z hisobida deylik 10000 dollar bo'lsa-da, uni o'shandan qaysidir miqdorni yechmoqchi bo'lsa, unga atiga faqat 100 dollar beradigan bo'lsa, bu mutlaqo noto'g'ri narsa, chunki uni o'zini haqqini, o'zini puliga o'zini haqqi bor, uni xohlagan paytda, istagan vaqtda yetarli darajada yechib olish, u 100 dollar bu juda ham kam, juda ham noto'g'ri. Endi o'zi umuman O'zbekistonda mana shu to'lov kartalariga zo'r berishni ortida nima bor endi? To'g'ri, boshidayoq siz tushuntirdingiz, to'lov kartalari bo'lgani yaxshi dedingiz, lekin infrastruktura yetarli bo'lmasdan shu mana keyingi xabarlarga qaraganda keyingi 1-2 oydan beri pensiyalarni ham majburan o'tkazdirilyapti-da, bunchalik forsirovat qilishdi nima keragi bor? Birinchidan, men o'ylayman, bizani hukumatimizda shu elektron to'lovlar orqali inflyatsiyani ushlab qolish, inflyatsiyani yetarli darajada kontrolga olish qadamlaridan biri deb bilaman, chunki naqd pul qanchalik muomalada ko'payib ketursa, aholining qo'lida birinchidan bu inflyatsiyaga ancha zarar bo'ladi, ya'ni pul qadrini yo'qotadi so'm.
Ikkinchidan, men aytganimdek, bu bizani o'zidan monetar sistemamizni bir himoyalash yo'llaridan biri, ya'ni to'lovlarni elektron sistemasiga o'tkazish. Bunda men o'ylaymanki, hukumat balkim hukumat fikrida mana shu tranzaksiyalarga pul qayerga ketyapti, nima to'lovlarga ketyapti, qaysi to'lovdan qayerga boryapti, ularni kontrol qilish imkoniyati yana ham ko'payadi hukumatda va tekshiruv moliyaviy soliq organlarida. Shuning uchun albatta u demak maqsad nazorat. To'g'ri, nazoratni kuchaytirish. Mayli, bu ham yomon emas, nazorat bo'lsin, lekin birinchi o'rinda o'sha infrastruktura yaratib bersin. Bu nazorat ostida oddiy iste'molchi, fuqarolar, vatandoshlar unaqa qiynalish kerak emas. O'sha pensiya tushganda pensionerlar borib o'sha to'lovlar orqali, kartalar orqali istagan to'lovlarini, istagan sotuvlarini hech qanaqa bir muammosiz borib o'sha nima deydi to'lovlarni o'tkazish kerak, sharoit yaratib berish kerak. Tamam. Farhod Inog'onboyev edi, Amerika Qo'shma Shtatlaridan moliya bo'yicha mutaxassis. O'zbekistondagi to'lov kartalari bilan bog'liq to'planib qolgan savollarimizga u kishidan javob oldik. Rahmat sizga. Rahmat, Sarvar aka.